sizni qarindoshlaringiz, yaqinlaringiz, oila a'zo sizni qo'llab-quvvatlamagan paytda Alloh taolo bizani yaxshi ko'radi-ku. Yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'radi qizlar. Umuman ikkilanmang. Yildan yilga, oydan oyga, kundan kunga, soatdan soatga, minutdan minutga qanchalik bizni Alloh taolo yaxshi ko'rishiga men prям вообще сомнения yo'q qizlar. Agar sizni qarindoshlaringiz какой-то bir biznes boshlamoqchi bo'lganingizda, bir nimadir qilmoqchi bo'lganda sizni qo'llab-quvvatlamasa, xafa bo'lmang. Alloh taolo sizga обязательно boshqa odamlarni, begonalar jo'natadi. Mana misol uchun men biznes boshlaganimda meni qarindoshlarim qo'llab-quvvatlamadi, lekin men ularni yomon demayman. Ularniki emas-da, bu это не наше dedi. Mana shunaqa dedi. O'zing qilaver, o'zing boyib ketgan o'sha paytda biz ham qo'shilib qilarmiz dedi. Tarmoqli biznes bu. Men o'shanda aytdim. Tarmoqli biznesda menga komanda kerak dedim. Men bitta o'zim tarmoqli biznesda bitta o'zim ko'tara olmayman. Bunga komanda kerak. Hozir meni qo'llab-quvvatlashinglar kerak. Birgalikda ko'tarishimiz kerak, birgalikda boy bo'lishimiz kerak deb rosa gapirardim-da. Ular menga qarab turib, "Sen birinchi boyib ketgin, sen birinchi boyib ketchi. Keyin biz boramiz" deb aytadi menga. Men o'sha paytda xafa bo'lib ketardim, deydarimki. Men boyib ketgan paytimda meni yonimda o'sha joy qolmaydi. Begona odamlar meni atrofimda bo'ladi. Sizlarga joy qolmaydi. O'sha paytda hali kelasizlar-ku oldimga. Men ham sen bilan ishlayman deb. O'sha paytda eng pastiga qayergadir sizni yozib qo'yaman. Yonimda joy qolmaydi deb aytardim. Mana shunday bo'ldi. Mana hozir qarindoshlarim keladi. O'sha paytda boshlamabmiz sen bilan biznesni. Hozir boshlasak bo'lar ekan deydi. O'sha yonimda joy yo'q. Yonimda kimlar bor? Mana boy bittasi yozdi-ku. Biz siz bilan siz yolg'iz emassiz deb. Boringlarga shukr. Yo'q, kelyapti hozir. deb ko'tarib yuborsam.